Yekşanba saat 19:20'da MTV'da. Chiroyli kechirim so'rash ham o'ziga yarasha mahorat. San'at sohasida men yaqin akam Sardor Mamadaliyevdan uzr so'ramoqchiman. Kompyuterimizni saqlab qo'yganimizda u ukamiz hushyorlik qilib olib ketib ijro qilib o'rgandi. Qilgan ishimdan juda ham afsusdaman, to'g'risi. Qaysi yuzing bilan kelding ukam? Chayoq yashayapsan? Demak, bu xiyonat. Yomon jahlamsan. Siz o'g'risiz. Meni kechir.